Aka, harmang. Ey, borg'ul bolam. Osh qancha nafar bor? Mang. Ah, xolos. Aka, bu pulda ham xotinda turgani yaxshimi, erkakda turgani yaxshimi? Ammo qiziq savollar topasan, ey bolam. O'zi bor-ku, qadim zamonda pul bo'lmagan. Ha. Keyin bir erkak pul topgan. Pul topgandan xotinina bergan. Shundan beri pul xotinda turadi. Lekin bir jo'ram pul erkakda dursun, iltimos degan bir she'r yozing devadi. Yaxshi, vaqtida kelding. She'r ham bitib qoladi. O'qib beraman shuni. Muxlislar ham eshitinglar. Sizni deb yashaymiz, siz deb o'lamiz. Siz güldürüb yuring, bizlar gulamiz. Bir qayg'imiz aytib bilmayin yuramiz. Pul erkakda dursun, iltimos. Mayli kisamizdan alın so'ramin. Oz qolsam yurimiz yomon qaramin. Pulsiz erkak yurar işe yaramin. Pul erkakda dursun, iltimos. Pul bizlarda dursa o'nganimiz shu. Pulsiz ko'p hayolat cho'mganimiz shu. Har pul so'raganda o'lganimiz shu. Pul erkakda dursun, iltimos. Ishlab kelsak siyirib olasiz butkul. Hazina sizlarda, mayli bizlar qul. Belimiz baquvvat qilar axir pul. Pul erkakda dursun, iltimos. Bizlar ham bir pochka buzib ko'rali. So'raganda içinden üzüp ko'rali. Nechun deb bir rengni buzib ko'rali. Pul erkakda dursun, iltimos. Pul olmasa belni diklanmiz biling. Kisada pul dursa mahkammiz biling. Nojo'ya yerlara sarflanmiz biling. Pul erkakda dursun, iltimos. Ne arzınız olsa bitiring mayli. Opangizni uyga getiring mayli. Uyni odingizga o'tiring mayli. Pul erkakda dursun, iltimos. Kiysa taqir olsa xudo urgani, peydasi yo'q eğer kasır kurganın. Hech olmasa ayting nerede durganın. Pul erkakda dursun, iltimos. Erkeklerin nerv damarin üzmeng. Sizlar ham ko'rpani qatindan izlang. Pula qo'shib mayli bizlarni ham gizlang. Pul erkakda dursun, iltimos. Xotin qizlar xafa bo'lmasin. Pul shularda turaversin, paraxat yuriysan.